Tavba bo'layotgan mayda. Yo'ldan qoch, yalangoyoq. Men keldim. Onangni bolalar bo'sh. Nima qilishyapsan bu yerda? Kada ko'taryapman, yo'limdan it chiqsa ham otaman. Qani? Yo'q, onangni. Men yordam ber. Voy, harom oqqush, ko'tar meni. Ovqatlangan paytmi itdan darg'agan? Ah, xo'p, so'kavermang, aka, ishlayapman, aka. Qani? Qani, qani? Qoch tur. Qoch, qoch. Ey, qoch onangni. Yo'q, boraman, qoch. Say, bilet. E, onangni xat topmayapman 677 pinaga. Hayot o'zi poyga, endi faqat olg'a. Meni qidirib tinmadim, bebatlarga tinmadim. Endi chiqqan paytlarim, ishonmasdi do'stlarim. Ota-onam duosi yorug' qildi yuzlarim. Kimdir dedi bachkana, kuchli bo'ldi men yana. O'zim doim pozitiv, bor bo'linglar negativ. Xudo bergan talantni, yo'lini tutdim san'atni. Osonligini sindirish, hammaga emas kuldirish. Yetti yuzim birga. Haromdan bo'lgali o'shancha qizlarini ko'taga.